mening ismim florida men xristianman haqiqatdan men sizni hamma ma'ruzalaringizni kuzatib boraman men nasroniylik va islom dinini taqqoslatganingizdan men juda hayratga tushaman sizga savol berishdan mamnunman aslida biroz oldin mendan qiyomat haqida so'ralgan edi men ishonaman musulmonlar va xristianlar qiyomat kuniga ishonadi meni bir nechta musulmon do'stlarim bor ular har doim menga islomga kir omon bo'lasan deydi men sizdan shuni so'ramoqchimanki xristianlar va musulmonlarni farqini aytib bering va meni musulmon diniga kirishga undang singlim iso masihning ikkinchi bor kelishiga tayyorgarlik ko'rayotgan musulmon va masihiylar o'rtasidagi farq va masihiylar qiyomat kuni masihiy qudratli xudo sifatida iso masihning tinchligini kutishni kutmoqda biz esa musulmonlar uni kelishini va u xudo emasligini aniqlab berishini kutmoqdamiz iso alayhissalom keladi va amrlarga amal qiladi chunki iso alayhissalom yuhayno xushxabarini o'n oltinchi bobidagi o'n ikkidan o'n to'rtgacha raqamlarini aytgan sizga aytadgan ko'p gaplarim bor ammo hozir ularga bardosh bera olmaydi. chunki haqiqat ruhi kelganda u sizni butun haqiqatga yo'naltiradi shuning uchun iso alayhissalom rasululloh sallallohu alayhi vasallam kelishini aytdi agar sizga yordam kerak bo'lsa payg'ambarimiz muhammad mustafa sallallohu alayhi vasallamga iymon keltiring deyman chunki siz qiyomat kuni omonda bo'lasiz shunday qilib sizga yordam berish uchun aytishim mumkinki qudratli xudoga ishonishdan tashqari siz muhammad sallallohu alayhi va sallam oxirgi zamon elchisiga ishonishingiz kerak singlim singlim siz xudo bittaligiga ishonasizmi singlim olloh yagonaligiga ishonasizmi ha albatta siz isoni xudo ekanligiga ishonasizmi yo'q siz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam oxirgi zamon elchisiligiga ishonasizmi ha albatta singlim bu sizni musulmonligingizni anglatadi arab tilida gaplashishni yaxshi ko'rasizmi ha yaxshi ko'raman men sizga shahodat kalimasini aytaman va men bilan takrorlaysiz ashhadu alla ilaha illalloh va ashhadu va anna muhammadan abduhu va rasuluhu I bear witness guvohlik beraman olloh yagona va muhammad sallallohu alayhi vasallam ollohning elchisidir mashaalloh singlim olloh mukofotlasin sizni inshaolloh alloh sizni do'zaxdan saqlasin va qiyomat kunida sizga yordam bersin va jannatiga kirgizsin